Men Avezov Abdumalik Abduxolquvich, Buxoro davlat universiteti axborot texnologiyalari fakulteti axborot texnologiyalari kafedrasi o'qituvchisi. Bugun bizning darsimiz ya'ni dasturlash texnologiyasi fanidan qiziquvchilar uchun darsimizda bugun Python dasturlash tilini bir qismimiz Python dasturlash tilida operatorlar, yani bu yerda takrorlash operatorlari bo'yicha gapiramiz, o'rgataman. Yani bu yerda Python dasturlash tilida operatorlarni qanday ishlatilishi va qaysi operatordan qanday vaqtda foydalanishi va hatto operatorning vazifasi nimalardan iboratligi va u nima maqsadlarda ishlatiladi va qachon qayerda ishlatiladi bo'yicha mana bu bugungi darsimizda mana shu operatorlarni ko'rib chiqamiz va mana shu darsimiz davomida mana shu operatorlarga oid ham bir qancha masalalar berilgan. Bu masalalarni ham o'sha dars davomida ko'rib mustaqil ishlab borib o'sha darsni o'rganamiz. Ya'ni bu yerda Python dasturlash tilida bugungi rejamiz bo'yicha dasturimizda bir nechta rejalardan tashkil topgan. Ya'ni birinchi rejamizda biz Python dasturlash tilidagi sikllar, nechta sikl bor va qanday ishlatilishi. Keyingi rejamizda while takrorlash operatori. Keyingi navbatdagi rejamizda for takrorlash operatori. To'rtinchisi o'sha sikldan takrorlash bo'lib turgan paytda qanday qilib sikldan chiqib ketamiz. Keyingi navbatdagi rejamizda xuddi shunday break va continue operatori va oltinchisi x range va x range funksiyasi. Bu yerda o'sha Pythonning o'sha versiyalarga qarab qanday ishlatilishi va yettinchisi ijtimoiy ishlaydigan joylashgan sikllar haqida bugungi darsimizda o'tamiz va uni amaliyotda bajarib boramiz. Yana birinchi mavzumizni birinchi rejasidan Python dasturlashida sikllar qanday ishlatiladi va qanday tartibda bajariladi degan savolga to'xtalib o'tamiz. Mana birinchi rejamizda Python dasturlash tilida ikki xil sikllar bor. Takrorlanish desak, sikl degani bu takrorlanish deb hisoblaymiz. Va qanday ishlatiladi? Ya'ni bular while va for sikllar. Ularni qo'llaydigan shundaki ular belgilangan nuqtaga to o'sha bajarilish davomida o'sha shart bajarilmasa va o'sha nuqtaga yetmaguncha to amal nima qiladi? Qayta bajariladi. Endi biz shuni e'tibor berishimiz kerakki, o'sha while for operatorlar ishlatgan paytda o'sha buyruqlarni yozilishiga, sintaksisiga va o'sha shartlarni to'g'ri qo'yilishiga e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni men shuni bir narsa aytmoqchimanki, o'sha Python dasturlash tili boshqa dasturlash tillariga nisbatan ancha farq qiladi. Chunki buni sintaksisini biz bilishimiz kerak. Chunki har bitta takrorlash operatorini oxirida, ya'ni while biladimi, for biladimi, oxirga biz ikki nuqta belgisini qo'yishimiz kerak. Agar biz ikki nuqta belgisini qo'ymasak, bu while operatori nimalarda davom etyapti deb jarayon noto'g'ri bajarib ketishi ham mumkin. O'shaning uchun biz hozir keyingi rejamizda har bitta operator bo'yicha alohida to'xtalib chiqamiz va o'sha operatorni qanday bajarilishi haqida ma'lumot berib boramiz. Mana while takrorlash operatorini biz mana ekranimizda ko'rib turibmiz. While nima? While bu sikl operatori, ya'ni while operatori nimaki? While da takrorlashlar soni oldindan aniq emas. Ya'ni bu yerda aniq emas degani nima bu? Son aniq emas. Ya'ni bir nechta bo'lishi mumkin. Bir qancha bo'lishi mumkin. To mana shu shart bajarilmaguncha bu jarayon nima qilinadi? Davom ettiraveradi. Ya'ni tanaqsimda bajariladi. Ana biz mana bu yerda yozganmiz, while haqida while, ya'ni while operatori siklda odatda bir shart berish kerak bo'lsa va o'sha shart bajarilmaguncha u
biz ko'rsatgan amalni qayta-qayta nima qiladi? Bajaradi. Ya'ni voyaga yetib qo'yguncha uning ko'rinishiga ega. Mana bela umumiy ko'rinish ham bor. Bela umumiy ko'rinishda mana voyaga aqaratini o'zgartirgan so'ng biz albatta kamuflajda sharh berishimiz kerak. Ya'ni sharh degani nima? Sochning ekranining ikkita sonining tengligi yoki kichik, katta yoki mantiqiy aqaratlar bo'lishi mumkin. Bu yerda bir nechta aqaratni bir vaqtda bajarishimiz mumkin. Ya'ni bela mantiqiy aqaratda rof, kavon, end yoki yolg'on qiymatlardan buyumlardan olishimizga foydalanishimiz mumkin. Agar shartimiz rost, ya'ni turli qiymatga ega bo'lsa, ya'ni sikl tanasi bajariladi. Qachonki shart yolg'on, ya'ni o'sha qiymat berishimizga ham bog'liq bu yerda. Ana qiymatimiz agar mana shu shartda ko'rsatilgan darajaga yetib borsa, ya'ni o'sha shartni qanoatlantirsa, u sikl tanasini bog'ladi, to'xtatiladi. Agar to o'sha shart qanoatlantirilmasa, sikl tanasi nimani bajarilaveradi. Sochini 1dan 10 gacha bo'lgan sonlarni ekranga chiqarish. Quyida chiqarishni while operatordan ko'ramiz. Ya'ni bu yerda nima deb qarang? I'ning boshlang'ich qiymati 1 gacha. Ya'ni while sharh beribdi, ya'ni e'tibor bering. Ya'ni i kichkina 11 deb. Ya'ni print i deyapmiz. Ya'ni keyin bizga hozir bu nimaga bo'lgan uchun bu Python dasturlashda, ya'ni PyCharm'dan yoki IDE'dan o'zini redaktor ishlatgan paytda biz agar while operatorni o'zgartirgandan so'ng, ya'ni i kichik 11 o'zgartirgandan so'ng enter tugmasini bossak, kursor navbatdagi satrdan qayerga yozishini o'zi avtomatik tarzda ko'rsatib beradi. Biz o'sha yerga o'sha print buyrug'ini yozib borishimiz kerak. Ya'ni o'sha bugun hammasi o'sha while operatorining tana qismida bo'lishi kerak. Agar tana qismida bo'lmasa, u jarayon bajarilmaydi. Mana bu yerda i boshlang'ich qiymatni bizga bergan teng, i kichkina 11 deb oladigan bo'lsak, to i ning qiymati 10 gacha bajariladi. Ya'ni 11 bo'lganda bajarilmaydi. Chunki i kichkina 11 deb bera shart qo'yildi. Mana bu yerda i ning eng og'ir qiymati bizga 10 bo'ladi. Ya'ni o'sha i qiymat 10 bo'lgan paytda, ya'ni bajariladi va 11 bo'lgandan keyin bu ma'lumotni bajarmaydi. Ya'ni bu yerda avtomatik tarzda dastur tugab, chiqib ketadi. Va o'sha dasturni tugallanganligini bildiradi, Agar yana keyin dastur bilan qanaqadir kod programmada yozilgan bo'lsa, o'sha qismni bajarishni davom ettirib boraveradi. Bu shunday o'sha while operatoriga o'xshash keyingi operatorimiz bu for operator. Ya'ni for operatorimizda takrorlashlar soni bu yerda oldindan aniq ko'rsatiladi. Ya'ni bir for operatorini umumiy ko'rinishi bor, ya'ni for in operator, ya'ni bir obyektning ketma-ketligi iterasiyani amalga oshiradi. Ya'ni bu sikl har qanday iterasiya qilinadigan obyekt bo'ylab o'tadi. Ya'ni satr yoki ro'yxat bo'lishi mumkin va har bir uch vaqtda sikl tanasi nimalarni bajarilib boradi. Yoki butun bo'lishi mumkin bu yerda. Ya'ni Python dasturlashtirilda for sikl asosan to'plam va ro'yxatlar bilan ishlatiladi yoki butun sonlar ishlatilishi mumkin. Ya'ni for sikl bilan to'plam va ro'yxatning har bir elementiga nimalar mumkin murojaat qilishi mumkin. Ya'ni biz bu zamonda while farqi shundaki, yana bir aytaman, for'da takrorlashlar soni oldindan aniq. While takrorlashlar soni shart aniq, lekin soni aniq emas. Bu bilan mana shu tomondan farq qiladi. Ya'ni biz for operatorining umumiy ko'rinishi oladigan bo'lsak, for ya'ni bu yerda o'zgaruvchi, ya'ni o'zgaruvchi zamonda aytganimiz ro'yxat yoki sikl yoki bo'lmasa butun son bo'lishi mumkin, grafik son bo'lishi mumkin. Farqi yo'q. Keyin in range, ya'ni bu yerda in range deganda butun sonlarda bu range ishlatamiz. Ya'ni ichida degani, ya'ni a degani bu yerda biz a b deb olganmiz. Ya'ni agar qarang, oxirida o'sha for operatorning oxirida biz nima qilganmiz? 2 nuqta qo'yganmiz. Ya'ni o'sha for operatorini tugallanganligi va dasturning bajarilishi
yoki blogini tanasi. Chunki bu bu yerda ham xuddi shunday Python dasturlashtirishda shunisi borki, agar biz satr yozib bo'lgandan keyin oxirga olib, ya'ni enter tugmasini bosganimizdan so'ng, shu kursor dasturni qayerdan davom ettirishini o'zi avtomatik tarzda ko'rsatib boradi. Biz o'sha yerdan buni yozib yozib borishimiz, kodlarni to'g'ri sintaksis bexato yozishimiz kerak. Xo'sh, bu yerda o'zgaruvchi bo'lishi mumkin takrorlanishlar soni, o'sha bu yerda a takrorlanishlarning birinchi qiymati deb ko'rsatganimiz, belgilaganimiz b bu yerda takrorlanishlar sonining oxirgi qiymati hamda d bu yerda o'sha qadam sifat tarkasi olganmiz. Ya'ni misol uchun oddiygina oladigan bo'lsak, ya'ni to'q sonlarni topish uchun bu yerda misol sifatida a ni o'rniga biz 1 ni qo'yamiz. B ni o'rniga misol uchun 10 gacha bo'lsa 10 ni qo'yamiz. Hamda D ni o'rniga misol uchun 90 bo'lgandan keyin nechni qo'yamiz? 2 ni qo'yamiz. Yana bu yerda o'zgaruvchi sifatida biz I ni yoki ixtiyoriy I dirmi? Ya'ni Python dasturlashtirishda o'zgaruvchilar avvalambor latin alifbosining harflardan boshlanganini bilish kerak va keyin raqam bilish kerak. Yana birinchi marta o'zgaruvchiga oldida raqamdan foydalanish kerak emas. Bu holda noto'g'ri ma'lumot chiqaradi. Ya'ni o'zgaruvchi latin alifbosini harflardan foydalangan holatda pastki tiklardan ham ishlatishimiz mumkin. Bu yerda takrorlash tanasiga nima deb yozish mumkin? Takrorlash tanasiga misol uchun operatorga blok qo'yish mumkin. Bajariladi va oxirida ifoda yozish mumkin. Bajariladi. Aks holda boshqaruv takrorlash operatoridan keyingi operatorga o'tiladi. Misol uchun oddiygina oladigan bo'lsak, misol uchun 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlar yig'imini topmoqchi bo'lsak, bizga bu yerda qadam shart emas. Ya'ni A 1 B 10 qo'ysak, xo'sh, ya'ni to'g'ri 1 dan 10 gacha bo'lgan, ya'ni 1 dan 9 gacha bo'lgan sonlar yig'imini o'z avtomatik bitta qo'shib boraveradi. Bitta qo'shib borgandan so'ng 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlar yig'imini mana shunday tartibda bajarishimiz mumkin. Mana takrorlanishlar tanasiga operatorga blok qo'yishimiz mumkin. Yoki blok sifatida bitta operator yoki bir nechta operatordan nojum foydalanishimiz mumkin. Yoki oddiygina takrorlanishlar bir davomgacha bo'lgan sonlarni yig'ib oladigan bo'lsak, masalan, for operator yordamida foydalanadigan bo'lsak, mana shu yerda o'zida ikkita operator mumkin. Ya'ni bittasi s+i keyingisi print s qo'yishimizdan mumkin. Har safar qo'shganda nima oladi? Ekranga, ya'ni konsolga chiqarib oladi. Keyingi nimamiz? Mana takrorlanishlar davomida bajarilishi lozim bo'lgan operatorlar ma'lumoti uchun takrorlanishlar tanasi deyiladi. Mana bu yerda for o'sha izoh qilayotganmiz, ya'ni takrorlanishlar tanasi sifatida bir yoki bir nechta operatorlardan foydalanishimiz mumkin. Chunki mana shu takrorlanishlarni misol sifatida olganmiz, ya'ni satrlar bo'ylab qarang ishlatiladi. Ya'ni satr degani bu qo'shtirnoqchi. Ya'ni Python dasturlashtirishda ikkita qo'shtirnoq ham, bitta qo'shtirnoq ham, ikkisi ham satr tipi deb e'lon tipida ishlatiladi. Ya'ni bu yerda oddiygina chunki a barobar biz maktab deb olganmiz. For i in a, ya'ni a inning birinchi qiymati a o'zgaruvchining birinchi raqami. Ya'ni buni biz vertikal ko'rinishda chiqaramiz. Print i desa biz chiqarib boraveradi. Yoki bu yerga format ham qo'yish mumkin. Yoki bir qancha ko'rinishlarda ham ekranga chiqarishimiz mumkin. Ya'ni bu for operator davomida. Yoki bundan tashqari mana bu for operatorda biz yana qo'shimcha aytmoqchimanki, ko'paytirish jadvalini chiqarishimiz mumkin. Ya'ni ko'paytirish degani karakara jadval. Ya'ni 1 dan 9 gacha yoki ixtiyoriy son ixtiyoriyga ko'paytirish mumkin yoki test qilishimiz mumkin bu birinchi savollar murojaat qilib o'sha talablarga o'sha orqali testlar ham tayyorlashimiz mumkin for operator yordamida. Ya'ni for operatorini ishlatishi ancha oddiy ham ishlasa qulay. O'sha uchun buni o'sha qancha ko'p dars davomida amaliyot bajarsak, masalalar ko'p ishlasak, bizga nima bo'ladi? Bu esimizda ko'proq qolib ketadi. Va keyingi buyumlarimiz, ya'ni break, continue operatori, ya'ni else operatorlari. Bular nima? Bular o'sha jarayonni to'xtatishi yoki jarayonni davom ettirishi yoki jarayondan keyingi vazifalarni nimalish bajarish. Ya'ni break operatori nima degan bo'lsak, ya'ni break degani to'xtatish, ya'ni kalit so'zining siklini
toxtatadi. Yani asosiy sikl davom etayotgan bo'lsa ham biz belgilangan nuqtagacha yetib bormasligimiz mumkin. Ya'ni bu yerda oddiygina zavodki dasturimizni shu breakga, kontrolga moslashtirib tuzganmiz ES operatorlarga. Yani break degani nima? Masalan, oladigan bo'lsak, ya'ni ining boshlang'ich qiymati bir qating. While i kichkina 11 deyapmiz, haqiqatan ining boshlang'ich 11 dan kichkina bo'lgandan keyin hozir break chiqaryapti, lekin 1.6 ga teng yo'q. Yo'q bo'lgandan keyin davolab egil bitta hujjatni yana keyin davom ettiriladi. To qachonki ining qiymati 6 bo'lgunicha nima bo'ladi? Bu bajarilyapti. Agar 5% ham ishlamaydi, 6 teng 6 ga bo'lgan bo'ldi. Shu yerda natijani print ining oxirgi qiymatini chiqarib, shu bilan dastur oxirigacha yetib bormaydi, tugatiladi. Bu ishda kontinuy yapiladi. Kontinuy ba'zi holatlarda o'sha shart bajarilgan bo'lsa, programmaning bir qismini mavsumiy tashlab ketishi mumkin. Xo'sh, mana shu kontinuy kalit so'zi, yana bu yerdan xuddi shunday break kontinuy bir xil misoldan keltirganmiz. Mana i teng 6 bo'lgan paytda nima bo'lardi? 6 ni tashlab keyingi sikl yana davom etib boradi. Yana bay oxirgi shartgacha bajarilyapti, lekin natija 6 ga teng bo'lgan paytda ekranga qiymatni chiqarmayapti. Yo'q, bo'lmasa mana ELSE operator. Misol uchun biz mana bu yerda aytyapmiz, mana dastur tugallagan, ya'ni ining oxirgi qiymati yani 10 bo'lgan paytda, ya'ni 11 bo'lgan payt, ya'ni 11 qiymat qabul qilgan paytda bizga aytyapti, mana nima bo'ladi? Sikl to'xtatildi, ya'ni biror konsulga sikl to'xtatildi yozuvini chiqarib, yana bu yerda nima bo'ladi? Dastur bajarilishi to'xtalyapti. ELSE o'zini operator o'zini vazifasini bu yerda bajaryapti. Xuddi shunday biz bir qancha dasturimiz davomida misollar keltirishimiz mumkin. Bu while for operatorlarga misol uchun soat strelkasi harakatlanishi yoki oyning harakatlanishi yoki kunning harakatlanishi hokazo bir qancha misollardan keltirishimiz mumkin. Matematik misollar hisoblash, geometrik misollar hisoblashga bir qancha o'sha while for operatorlarda ishlatishimiz mumkin. Xo'sh, keyingi operatorimiz biz aytganimiz range va exponent funksiyalari. Ya'ni range va exponent funksiyasi bu Python versiyalariga ham bog'liq. Misol uchun mana biz sizga aytib o'tganmiz, Python 2-da exponent ishlashi mumkin. Python 3-da ba'zi vaqt ishlamasligi ham mumkin. Ya'ni range degani o'sha for operatorini oxirida ko'rganmiz, satrni o'sha jarayonni bajarishga yordam beruvchi funksiya. Xo'sh, mana oddiygina biz dasturimizga yana takrorlash operatorlarga oid bir nechta bizlar misollarni keltirganmiz. Mana mavzu masala yana misol uchun birinchi oladigan bo'lsak, mana biz range ham misol keltirib qo'yganmiz, 1dan 9gacha bo'lgan sonlar ichida xo'sh, ikki qadam bilan onlarga sonlar chiqadigan. Endi boshlang'ich qiymat 1 ga teng, oxirgi qiymat 9 ga teng. Ya'ni ikki qadam bo'lgani bu bizga top sonlarni chiqarib beradigan programma. Ya'ni yozganmiz buni. Bu dastur 1dan 9gacha bo'lgan sonlar ichida top sonlarni monitor ekranga chiqaradi. Shuning uchun mavzumizni mustahkamlash uchun biz bir nechta misollar olganmiz. Shundan birtasi endat butun son berilgan, ya'ni n ning bilishar 0 dan katta bir sikldan foydalanmoqda. Quyidagi yig'im misol bo'yicha dastur tuzish kerak. Ya'ni bu yerda n ning oxirgi qiymati 0 dan katta son bo'lishi kerak. Ya'ni mana shu formulaga asosda hisoblab berish kerak. Yoki bo'lmasa ikkinchi masalamiz n butun son berilgan bo'lib, quyidagi yig'imni chiqarish kerak. Yana bu yerda o'sha teng sonlar, ya'ni 11, 22, 33, 44 va hokazo bir siklda olishimiz mumkin. Ya'ni birinchi qadamni 1, oxirgi qadamni 99 deb olsak, birinchi qadamni 10 desak, mana shunday shartda olishimiz ham mumkin. Ya'ni birinchi qadam bir 10ta qadam bilan 11, 22, 33 va hokazo mana shunday tartibda olib ketishimiz mumkin. Xo'sh, uchinchi masalamiz n butun son berilgan, quyidagi yig'imni ekranga chiqarish kerak. Ya'ni eng katta bo'lsa, ya'ni bu barcha simmetrik sonlarni topish kerak. Ya'ni simmetrik degani ikki tomondan, yani old tomondan, orqa tomondan o'qiganda, xo'sh, t
teng iki tarafga xil songa ular simmetrik son deyiladi. Biz qancha dastur davomida ko'proq masala ishlasak, misol masala ishlasak, mavzumizga shuncha mustahkam bo'ladi, ham ballarimizni esda qilib boraveramiz.